Egachi, kelinim oldida shunaqangi yomon sharmanda bo'ldim. Voy, endi qo'yaverasiz. Voy, nima bo'ldi? Voy, nimasini aytasiz? Давление m oshib, kechasi bilan mazam bo'lmadi. O'g'lim bilan kelinim doktorga olib bordi. Doktor "Sog'lig'ingizga e'tibor bering" deb menga давление ga qarshi dori yozib berdi. Ertalabkisini kechqurun ichibman, kechqurungisini ertalab ichibman-da. Keyin nima bo'ldi? Kechqurun umuman uxlolman. Bir mahal koridorga chiqsam, hammomdan kelinim sochini boshiga urib urib chiqib kelyapti. "Voy, oyijon!" deb chopib kirib ketdi. Yomon sharmanda bo'ldi. Ay, aylanay, sharmanda bo'libsiz-u. "Oyijon, mani poylab o'tiribsizmi?" deydi. Bir uyalib ketdim, bir uyalib ketdim. Voy. O'g'lim mani qiynalib ketdingiz deb mana shu yerga, Sosh Medicalga olib kelishdi. Mana, sharoitlari zo'r ekan, hamshiralari kelinimdan ko'proq xabar olishadi. Mana, to'rt mahal ovqat, vaqtida давление m o'lchaydi, vaqtida dorim beradi, vaqtida esa oyoqlarimga massajga olib boradi. Hamma joylarim sog' salomat bo'ldi. Yaxshiyam ketman, opajonim, siz bilan g'iybatlashib o'tiribman. Voy, egachi. G'iybat emas, suhbat deng, suhbat. Voy opa, eshitdingizmi? Ana Munisa Rizayevani o'g'lini ismi nima ekan? Hamma yoq to'la gap so'z, mish mish.